Salom Shovshuvuz kanali obunachilari. Sizlar bilan yana O'zbekistondagi eng arzon va sifatli darvozalarni do'stimiz Obidxon tanishtirib chiqadi. Nafaqat darvoza narxlari, balki sirlarni ham o'rgatadi. Eng muhimi darvozalar O'zbekistonni xohlagan joyiga yetkazib, o'rnatib beriladi. Batafsil ma'lumotni quyidagi telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, bizni ko'rib turgan obunachilarimiz, sizlarga 2022 yangicha model, yangicha narxlarni tanishtirib chiqamiz. Hozir biz Namangan shahar Chamchiqor darvoza bozoridamiz. Bu darvozamiz yangi yil darvoza, 18 yil bo'lgan, 2 qavatli lift. Bu esa üstü alimi tagi turishadi, ichkilaridan tayyorsi tagi rassiz kishvelli bo'lgan, zamonga zulti zamon bo'lgan. Краскасы матвей болды. Дэу краскасына матвей сентябрь болды. Онда ортасы бар болды. Bu darvozamiz 2 qavatli bo'lgan, 1.8 li shumka bo'lgan. Balandligi 4.5 metr, eniga 4.20 shumka bo'lgan, matviy qilib sepilgan. Seximiz tayyor bo'ldi, mana Samarqand shahriga o'rnaydi, xudo xohlasa. Yana bir yangicha ko'rinishda bo'lgan, rangi ham boshqacha bo'lgan. Bu darvozamiz 370 ga 3.5 bo'ladi. Shu turishi 15 kvadrat. Shu 1.3lik bo'ladi bu. Tagi chivellar, ichki devisi profil bo'ladi. Buni 1 kvadratda 570 ming so'm bo'ladi. Shuni listini yuqoriroq qilib bering. Narxini sal qulayroq qilib bering deyilsa, 470 ming so'mdan ham qilib beramiz. Sal bundan parajroq chiqadi. Bundan zakazmoq qilib beryapti. Ko'pchilik obunachilarimiz buni so'rashadi. Krasnoyarsk uchib ketadimi deyishadi. Buni biz buni hammani ishlash tanaqasi har xil bo'ladi. Bizni ishlashimiz bu shokoladdan chiqqandan keyin darvozamiz. Buni razvitini yaxshilab olibmiz. Keyin buni simchotka qilib, bolgarka ramkaga simchotka qilib, qonda buni shilib chiqaramiz. Shilib chiqqanimizdan keyin bu g'utur-g'utur bo'ladi. Kraska sepsa xunuk bo'lib qoladi. Buni kraska sepishimizdan oldin buni topgan yaxshilab sepamiz. Silliq bo'ladi. Haliga silgan joylarimizga buni topgandan keyin bunday uchoq ishlaydi. Keyin ishlagandan keyin buni topgan ustidan biz kraska sepamiz. Keyin kraskani ustidan lak sepamiz. Shu holatda bo'ladi. Agar matviy qiladigan bo'lsak ham shunday qilib hamma yog'ini shilib tashlaymiz. Shilganimizdagi shundoq sepamiz. Shundoqdan ustidan matviy kraska sepamiz. Endi 100% bunga garantiya beramiz. Kraskasi o'sib ketmaydi demaymiz. Biz bir savoblarni qilib ko'ramiz. Xudo xohlasa bir yaxshi xizmat qiladi degan umidda. Darvozamiz ham bo'lib ko'rsatgan darvozamiz va rasmiy kvadratlar bo'sh turibdi. Buni tagi rassiz kishvelar, ikkitasi profil, o'rtalari qo'rg'alari, oldingi to'rli profil, qora profil bo'lgan, list qalinligi 1.3 bo'lgan. Bu o'tir-butir narsalari shpakolovka emas, burchak shunaqa bo'ladi. Zamok rassiz kishvelar bo'ladi. Bu darvozamiz pechatli darvoza. Shu yerda bu to'rli profil bo'lgan. Listi 19 li list bo'lgan. Zamok toza zamok qo'yamiz. Matviy. Oldi orqa kraskasi bir xil. Shu darvozamiz 470 ming so'mdan o'rnatib beramiz. Bir kvadratda 470 ming so'm. Bu darvozamiz bor. 380 ga 3.5. Bu 3-li bo'lgan. Oldi orqasi kraskasi bir xil. Tagi 3.5 bo'lgan. Ikkita yo'ni TVS matviy bo'lgan. Bir kvadratda 600 ming so'mdan oborib o'rnatib beramiz. Shu turishi 380 ga 3.5 chiqadi.
bu darvozamiz bu o'zimiz salatniyroq. Bu darvozamizdan guruchli list bo'lgan. To'g'ri-to'g'ri profilidan tegirasiz ishlaydi. Bu 19 list bo'lgan. Bu ham 470 so'mdan 40 kvadrat. Bu darvozamiz shunga o'xshash. Faqat rangi boshqacha. Zamonaviy toza. Narxi bir xil. 470 so'mdan qilib beramiz. Şimdi bu darvozamiz, boya ko'rsatgan darvozamiz. Rangi boshqacha. Bu yerni o'tavatni, bu sakkiz yuz bo'ladi. Buni ham 1200 so'mdan zakaz qilamiz. Bu darvozamiz ham Xitoyimiz bo'ladi. Judayam chiroyli, kraskasi ham o'zgacha bo'ladi. Yan bir üçlü bo'ladi. Tengi shvendi. İkinci yönde temiz profil bo'ladi. Qovurg'alari old yopur profil bo'ladi. Zamonga o'rtacha minoda zamon. Qo'qaygan rangni sizib beramiz. Bir kvadratda shunday minoda eng balandi 650 mm bo'ladi. Bu 570 mm darvoza. Bu darvozamiz ham tega arka deyiladi. Bu 8 bo'ladi. Tegi profil bo'ladi. Rangi marti bo'ladi. Buni xohlasa listli qilaman, arzonroq qilib bering deysa buni bir qavatli qilib, shu listli qilib, oldingi kraskasini bo'ladi. 1 kvadratda 900 so'mdan qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha dastlabki 5 kvadratni qayerga bo'lsam, o'zim o'rnatib beraman. 1 kvadrat 900 so'mdan qilib beraman. Qavatli bo'ladigan bo'lsa, 1200 so'm. Narxlarga kelsak, 1 kvadrat 2 million so'mdan, shu darvozamiz 15 kvadrat 30 million so'm bo'ladi. Rang O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga obod bo'lib yetishimiz mumkin. Bu darvozamizdan Xitoy list bo'lgan, bu uchta 3-4-da 3 yarim. Kafesi yo'q, buni kafesi bo'lmasa bor. Yo'q. Sifatli yaxshi darvoza. Profillari Ko'pchilik obunachilarimiz, ko'pchilik klientlarimiz so'rashyapti. Klientlarimiz so'rashyapti, kraskasi ko'chib ketdimi, pechatlini deyishyapti. Biz unday qilamiz, biz tipografiyadan chiqqandan keyin darvozamiz, buni tasviy tilda yaxshilab artib chiqamiz. Artganimizdan keyin bu listlarni bolgarkani uchiga temir tosh bor. Bizamiz ham boya ko'rsatgan darvozani boshqacharoq, materiali boshqacharoq. Bu faqat 1-3 list bo'lgan. Ishtirini ko'rsa, bunday kafeyali darvoza. Agar joyimiz, misol joyimiz kichkina, 3 metr joyimiz deysa, ishtirovda devor 3-5 chiqarib, 370 degan, misol bo'yi 3 metr bo'lsa, 70 tahiyani chiqarib 370 qilib sal qo'rqoqroq qilib qilib berishimiz mumkin. Aka, tahiya deganingiz ko'pchilik obunachilarimiz bilishmaydi. Bu tahiya mana tepa qismi bo'lsa kerak, a? Tahiya tepa qismi bo'ladi, yuz ochilmaydi. Tumba deganingiz men bilaman? Bu ikkita yo'ni bo'ladi. Aha. Uyingiz kichkina bo'lsa, tumba devorga ikkita yo'ni chiqarib tashlasangiz, chiroyliroq bo'ladi. Tushunishimcha, bu darvozani ichida turgan bo'lsa, uy razmerlari kichiroq bo'ladigan bo'lsa, bu tumbasi tashqarida devor qismida qolib ketadi-da, bu yog'i ichkari qismida qoladi demoq. Shunaqa? Tushunarli. Ha, shunga tumba qo'shimcha qilsa bo'ladimi keyinchalik agar? Shunda agar zakaz qilaman deysiz, shu darvoza shunaqa hisoblanadi. 340 bo'yim, 340 ikkita yo'ni qo'shib beraman 35 dan 70. To'g'ri bo'lsa deysiz, buni to'g'ri qilib beramiz.
Bunu nimalari juda ingichka mayda ishlangan ekan. Gullari bu Xitoy gul degani shumi endi? Xitoy guli shu. Xitoy guli o'zimizga nisbatan kachisi yaxshiroq bo'ladi. Shuna qilib o'qitamiz. Kechatli oldi orqa bir xil deganingiz bu xuddi gul shu yoqda bo'lsa, u tarafdan xuddi shu gul bo'ladi demoqchimisiz? Gul bo'lmaydi, bu gul pechatda bu yoqqa qaynab chiqqan bo'lsa, u kirgan bo'ladi. Klassikasi shunaqa bo'ladi. Sovuqganda shu olish bor klassika bo'lsa, o'rtasi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Bu ayat rolini bayta. Aka buni kraskalari Yaroslavskiy dedim, shundanmi bu? Ha, shunaqa. Yaroslavskiy Rossiyskiy kraska. Xususiyatlari qanaqa buni? Xususiyatlari ma'lum emas. Yaxshi tagini yaxshi qilib ishlab turibsa, kraskasi yana to'g'ri bo'ladi. Ancha xizmat qiladi. Aha, adashmasam buni Samarqandlik obunachilar har xil chiroyli darvozalarga qiziqadigan aykalar ko'proq zakaz qilishadi, shunaqa? Shunaqa. Buni Samarqand o'sha Xorazm Bu darvozamiz chokko darvoza, pechatli, burli uchta bo'lgan. Oldoqi kraskasi bir xil. Zamoga Milano zamog, qancha zamog, qancha ishlaydi. Ikkita yo'li TVC profil bo'lgan. Shuni bir kvadratga 600 ming so'mdan qilib beramiz. Bu darvozamiz bir uchli bo'ladi. Xitoylik bu. Bu 370 ga 340 chiqadi. Tag rossiyskiy shveli, ikkita yo'li TVC profil bo'ladi. Bu ham 600 ming so'mdan zakaz olamiz. O'zbekiston bo'ylab o'rnatib berishimiz bezplatni bo'ladi. Bu darvozamiz Xitoylik bo'ladi, bir uchli bo'ladi. Profillari 6 ga 4 li profil. Tegresiz kişiler 2 tane TVC profil bana. Şunu kvadratı 600 ming so'mdan over warrant veremiz. Özbekistan bu içe kaç bilo yaptı bu siyan? Dastapı kıl veremiz. Dastapı spes platlı bulur. Kraskesi diye o kraske. Şonski. Bu darozamız Xito list bo'ladi. 3 yerimga 320 keladi. Bu darvozamiz 18 litrlik bo'lgan, 2 qavat shunga qilingan, ovoz eshitilmaydi. Kraskasi buniki ham matbi. Deyu kraska. Oldi orqasi kraskasi bir xil, narxi 1 million 200 ming so'mdan. Tagi 2 tonna rossiyskiy shveller bo'lgan. O'zbekiston bo'ylab obara o'rnatib beramiz. Zamog'i ham zubil zamog'i bo'lgan. Profillar rossiyskiy qora profil bo'lgan.